Assalomu alaykum, futbol muxlislari, futbol bo'ladimi Namanganda? Toshkentliklar qaray yutga tayyibdi. Ey xudo, nima qilaylar? Haqiqat bormen. Ey katta rahbarlar, ermatib, sport qo'mitasidan rahbarlar, Toshkentdagilar 11 yo'g'idi ku. Kim qaraydi Paxtakorga? Bu tushmi muxlis ko'rib turibdi. Paxtakor uchrashuvida Navbahor mag'lubiyatidan so'ng Navbahor muxlislari O'zbekiston milliy telegram kompaniyasini mashinasini qilishgan holati. Tepasida turgan mas'ul shaxslar, bugun Navbahor va Paxtakor o'yinini juda ham qiziqish bilan ko'raman deb Andijon, Farg'ona, Qo'qon, butun vodiy bo'ylab muxlislar yig'ilgandi. Mana odatdagi sharmandagarchilik, mana yana ushbu o'yinga jiddiy yondashib, ushbu o'yinni bekor qilasizlarmi? Nimadir qilib o'zlaringizni oqlamasizlaring hech ham iloji yo'q. O'zbek futbolini qotiliga aylanyapsizlar, aytib qo'ying. Bunaqada o'zbek futboli rivojlanmaydi. Men o'tirgan sektorda o'zidan nechta-nechtalab odamlar bo'ldi, futbolga qaytib kelmaymiz deb ketdi. Unaqa odamlardan nechta ikini. Endi bunchalik emas-da, endi mana hozir asabim buzilib, mana yo'lda qaytib kelyapman mana. Iltimos sizlardan chora ko'rmasalaring, umuman hech ham iloji yo'q. Pichoq borib suyakka qadar. Shu o'zbek futbolida qolgan viloyatlarda poytaxtda hech kim o'zi futbolga qiziqmay qo'ygan. Namanganda ozgina qiziqish bor, shuni ham so'ndirib, o'ldirib, umuman O'zbekistonda futbolni o'ldirib, ko'm qo'yadi shekilli bular. Va bu sudya, umuman sudya degan nomga noloyiq ekan-ku bu. 10 martalab VAR tomosha qildi. O'shanda ham bir to'g'ri xulosa chiqara olmadi-yu bu. Bu nima deyish mumkin? Sharmandagarchilik-ku bu. Bundan ortiqcha narsa emas. Bunga jiddiy yondashib bu o'yinni bekor qildirib bermasalaring sira ham iloji yo'q. Bo'lmasam qaytib hech kim Namangan stadioniga qaytib kelmasa kerak bilmadim.